Davlatimiz rahbari yangi O'zbekistonni barpo qilishda hamda yurtimiz taraqqiyotini yangi bosqichga olib chiqishda eng avvalo sud huquq masalalariga alohida e'tibor qaratmoqda. Bu borada o'z tashabbuslarini ham ilgari surmoqda. Mamlakatimizda so'nggi yillarda huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini tubdan isloq qilish bo'yicha olib borilayotgan aniq chora-tadbirlar fikrimizga yaqqol misol bo'la oladi. Andijon shahridagi 2-chi son bolalar musiqa va san'at maktabida hamda Ulug' Nor tumanida o'tkazilgan yig'ilish ayni masalalarga bag'ishlandi. Andijon shahar huquqni muhofaza qiluvchi organlar faoliyatini muvofiqlashtiruvchi kengashining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari, shahardagi mavjud mahalla fuqarolar yig'inlari vakillari qatnashdi. So'z olganlar obod va xavfsiz mahalla tamoyili, mahallalarda sog'lom muhitni shakllantirish, xavfsizlikni ta'minlash, jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi, jinoyatchilikni oldini olish ishlarini jadallashtirish muhim ekanligiga alohida to'xtaldi. Shuningdek, mazkur ishlarda mahalla raisi, profilaktika inspektori hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli hamda yoshlar yetakchisidan iborat mahalla beshligining faoliyatini kuchaytirish zarurligi ta'kidlandi. Qolaversa, mahallalardagi nizoli oilalar, farzand tarbiyasiga, ular kelajagiga befarqlik bilan qarayotgan ota-onalar bilan ishlash, yakka yolg'iz yashayotgan qariyalarga yordam berish, doimiy daromadga ega bo'lmagan fuqarolarga ko'maklashish singari muhim masalalarga e'tibor qaratildi. Muhtaram prezidentimizni 2018-yilda 40-75-sonli jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha konsepsiyasi qabul qilingan shu konsepsiya asosida profilaktika inspektorlarini asosiy vazifasi sifatida jinoyatlarni oldini olish belgilangan. Bugungi kundagi yig'ilishimizda ham bularga jinoyatlarni oldini olish bo'yicha kengash yig'ilishida asosiy vazifalar yuklatildi. Jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha berilgan vazifalar ijrosiga ayrim mutasaddilarning o'z ishiga mas'uliyatsizlik bilan qaralayotganligi oqibatida hududlarda mayda bezorilik, maishiy janjallar, alkogol va psixotrop mahsulotlar iste'mol qilish, o'g'rilik, firibgarlik, joniga qasd qilish, tan jarohati yetkazish kabi holatlar qayd etilayotganligi aytib o'tildi. Tizimli tashkil etilgan ishlarga loqaydlik bilan yondashayotgan xodimlarning faoliyati tahlil qilinib, tanqid ostiga olindi. Mahallalardagi profilaktika inspektorlarining malakasini oshirish, tajribali va tashabbuskorlarni qo'llab-quvvatlash yuzasidan takliflar bildirildi. Yig'ilish davomida shuningdek jinoyatchilikka qarshi kurashish samaradorligini oshirish, tezkor qidiruv faoliyati, tergovga qadar tekshiruv, surishtiruv va dastlabki tergovni amalga oshirish, kriminogen vaziyatni barqaror saqlashdek dolzarb masalalar ham muhokama qilindi.